Hech qachon tushkunlikka tushmang. Chunki hayot go'zal, yashamoq totli. Kimdandir xafamisiz? Hech qachon xafa bo'lmang. Bu dunyo xafa bo'lishga arzimaydi. Tabassum qiling. Hayotga qanchalik kulib qarasangiz, sizga ham shunchalik kulib qaraydi. Ortingizdan gapirganlarga e'tibor bermang, chunki ular haqiqatan ham ortingizdadir. Siz faqat va faqat tabassum qiling. Hayot go'zal, yashamoq totli. Qarang dunyo qanchalar go'zal. Quvnoq yurak gohida o'tli. Yozsa arzir she'rlar u g'azal, hayot go'zal, yashamoq totli. Bir zum qarab e'tibor bering. Osmon emas, siz yerda yuring. Ozroq to'xtab xayollar suring. Hayot go'zal, yashamoq totli. G'amgin bo'lib yuribsiz nechun? Parishonsiz ne sabab uchun? Ko'rsatdimi sinovlar kuchun? Hayot go'zal, yashamoq totli. Kimga azob, kimlarga rohat? Kimlar bunga qilolmas toqat? Zamon deya ayblaydi faqat, hayot go'zal, yashamoq totli. Dunyo kezib yurganlar qancha? Dard azobni ko'rganlar qancha? Yashash uchun tik turganlar qancha? Hayot go'zal, yashamoq totli. Ko'pni ko'rdim, o'lishni xohlar. Ko'plar aksi kulishni xohlar. Yana kimdir chekadi oqlar. Hayot go'zal, yashamoq totli. Kulib yuring, hayot kuladi. G'amginlikda g'amgin bo'ladi. Umidjon ham dardni biladi. Hayot go'zal, yashamoq totli.